Kechasi bilan narsa yeb chiqadimi deyman a. Va bu taksi ko'zi bo'lsin ekan. Nima yegan bu? Uyqu ham yo'q, faqat ovqat yeganda bu. Voy, qani piyoda nima gap endi? Men bilan nima? Bu taksi ko'zmanda butun hamma narsani yeb bitirar ekanda. Bu ishkalatni olib kelganiga kecha mana buni ham yarmi yo'q o'sha. Yarmi yo'q. Bu pirojniyni zapaska olib qo'ygan shekilli. Ikkitasini yeb o'tdan etdi. Uxlamay faqat ovqat yerkan. Voy, mana bu nima qishga yopdim-ku kecha. Qishga yopdim-ku. O'zi boshlab ichib o'tdim men. Qishgacha yetib bormaydi bodringlarim. Bular nimasi endi? Bu biz taksi ko'z bo'lganda hech shunaqa narsalar so'ramaymiz, uyalimmiz erimizdan, uyalimiz. Hozirgilar bez. Voy, nima qilsam bekitib qo'ysammikin, nima qilay ekan? Ammam bu kecha apelsin 6 tamidi, a? 3 ta qopdimi? Ularni bekitib qo'ymasam bo'lmaydi shekilli, bekitaman endi. Bu ochoqda. O'g'limga qaraysiz, ishim anqalabdi, suvlarni chiqarib ichishibdi. Uxlamasa ekan kechasi. Menga qara bolam, qattasan. Ha, sen kimni boshimga balo qilib kelding? Ha, ro'zg'orda baraka o'chib ketyapti-ku. Taksi ko'zmanda kechasi bilan narsa yeb chiqadi. Ha? Olib kelgan pirojniga yo'q mana ikkitasini yeb o'tdi kechasi bilan. Voy tavba. Biz ham taksi ko'z bo'lganmiz, oldini urmagin yonini olib. Ha? Biz uyalardik qaynona-qaynotani yonida bir nima yeyishga uyalardik. Hozirgi kelinlar bez bo'lib ketibdi, bez. Ko'z ochagan uni. Mendan bekitib, biron narsa olib kelib yedirga nima qilarkinman men? Tushundingmi? Birinchi menga olib kelgan. Mendan ortganini berasan. Hali keyin sen bilan boshqacha gaplashaman. Bo'pti.